Avazlı soğandan Avaz bor mekan. Çıktım avaz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barchangizga yana bir bora assalomu alaykum. Ovoz yaxshimi? Eshitilyaptimi ovoz? Ovoz bor. Ha, yaxshi, ovoz bor. Yaxshi. Yurtdoshlar, bugun bu mavzunu biz nomlaganimiz ko'pchiligingizning xabaringiz bor. Shu bir video chiqargan edik Solixon domla masalasida. U yerda endi shu ayrim odamlar haqoratli so'zlar ishlatilgan, kim bilandir yozishgan, mana shunaqangi bir holatlarga aylanadigan narsalarga ko'zim tushdi. Shuning uchun yurtdoshlar bugun men hozir sizlar bilan gaplashib shu jonli efirda barcha holatlarni muhokama qilib olamiz deb o'ylayman. Ana hozir bitta odam yozyapti. Xorazm ahlidan prямой efirda Solixon domla kechirim so'rasin bir ikki inson deb hammaga loy chaplash yaxshi emas. Fikrlaringizni yurtdoshlar yozing. Faqatgina sizdan bir iltimos, barchamiz madaniyatli bo'laylik. Bir birovga haqoratli so'z ishlatmaymiz. Sababi agar kimdir haqorat yozgan bo'lsa ham siz unga haqoratli so'zlar bilan javob qaytarmang iltimos. Shu orqali o'zimizni biz yaxshi inson ekanligimizni ko'rsatamiz. Bu mulla bo'lganda unaqa nomer mashinasiga olmas edi. Nafslari kes qilib. Tak. Kechirim so'rasin. Online efirda. Assalomu alaykum. Salom. Furqat aka. Qo'llab-quvvatlayman sizni. Rahmat. Solixon domlani sudga bering, nim haddidan oshdi deb turibdi. Sudga berish kerak bu mullani debdi. Omad tilayotganlar uchun alohida rahmat aytib qolaman. Hammangizni kommentariyangizni o'qiyman. O'qimadingiz demang, o'qiymiz. Agar o'tib ketgan bo'lsa ham qaytarib tashlang, uni ham o'qiymiz. Так. Assalomu alaykum, qatoqa ishlaringiz omad, zo'r mavzu o'z o'rnini bildirdingiz, men omad tilayman. Endi Solixon domlani Xorazm viloyat imom xatibi Xayrulla domla o'zlarini chiqishlarida aytib o'tdilarki, Solixon domla Toshkent viloyati imom noibi bo'lib ishlagan ekanlar, lekin o'sha kasalligi sabablimi hozirgi kunda o'z arizasiga asosan ishdan bo'shagan ekan. Shunaqa deb aytib o'tdilar, lekin men boshqa holatlarni bilmayman. Kimda kim biladigan bo'lsa yozsa, biz uni o'rganib ko'ramiz. Assalomu alaykum, Burqat og'a. Haqorat qilganlar jazosini olsin. Qonun doirasida hech kimni asossiz nohaq haqorat qilishga haqqi yo'qdir. Hozir shu masalalarni ham sizlar bilan biz gaplashib olamiz. O'sha haqorat qilgan odamlarni masalasini fikrlaringizni men o'qib chiqaman, keyin o'zimni fikrlarimni bildiraman. Ana keyin o'ylaymanki, siz ham o'zgarasiz, fikringizni yozishni boshqacha qilasizmi? Shunga qarab ko'ramiz. Solixon domlani mashinadan olib kirgan nomer ham arzon bo'lmasa kerak deb yozibdi. Xo'p, yerda ish tamomlanib o'qib ko'ring.
Assalomu alaykum birodarlar, yaxshimisiz sizlar? Bu domla hammani aytmagan-ku, ichgan ayollarni aytgan-ku deb. Ha, endi domlaning so'zlarida xorazmlik erkaklar shu bo'lgandan keyin xorazmlik ayollar nima bo'lar edi degan jumlalari bor-da, o'shaning uchun ham odamlarni ozgina g'azabiga sababchi bo'lgan gaplar shu. Xo'p, yana yana bir odam yozib turibdi. Furqat aka, assalomu alaykum. Men hozirda Toshkentdaman. Eshitishim bo'yicha Alloh jazosini beribdi dedi. Kechirim so'rasin deb. Kim? Kechirim so'rasin, omad tilayman sizlarga, gap yo'q deb turibdi. Unda Anarbayev Dilshod dedi. Salom Furqat aka, Solihon domla to'g'ri gap aytganlar dedi. Endi aytamanku, besh barmoq mana ko'rib turganingizdek, bu hammasi teng emas. Shuning uchun to'g'ri xulosa qilish kerak. Har kimda har xil fikr bo'ladi. Mayli, fikr o'zgaradi, inson o'zgaradi. Odamni qalbi ham o'zgaradi. Odamni dunyosi, ma'naviyati o'zgarsa, u inson boshqacha bo'ladi. Mayli, u hozir fikrini bildirgan odam ham ertaga endim balki fikrlarini to'g'rilab olar. Qachon kechirim so'ragancha qilmoq kerak, oxirin oldim. Bugunni Yurtdoshlar, hozir sizlarga bir narsa ko'rsataman. Endi nechalim ko'p muhokama bo'lib, agar xalq shu narsani talab qilaversa, chiqib kechirim so'rashdan boshqa variant qolmaydi, chunki xalq ham talabi to'g'ri. Bir narsa ko'rsataman, senga ana rasmdan, gruppadan rasmni ko'rsat. Shu men Turkiyaga borganimda Turkiyada shu Konya shahriga bordim, Konya viloyatiga. Shunda Mavlono Rumiyni mana shu ko'rayotganingiz, hozir mana shu yer Jaloliddin Rumiy hazratlarini ziyoratgohlari, o'sha yerda ularning qabrlari ham mana orqada rasmda ko'rinib turibdi. O'sha yerda Rumiy hazratlarining qabrlari bor. Endi qarang, men nima demoqchiman? Mana shu yerda ham bu musulmonlarni ziyorat qiladigan yer, lekin boshqa millatlarni ko'ryapsiz mana rasmda. Boshqa millat odamlari ham yurtdi mana, ko'rdingizmi ichkarida? Mana hozir sizlarga o'sha bir yaxshi narsani aytib beraman-da. Shu yerda mana boshqa millat vakillari ham musulmonlarni shunaqangi ziyoratgohini ziyorat qilishyapti, lekin madaniyat bilan ko'ryapsizmi? Birontasi bir men sezmadim, e'tibor qildim, u tarafga o'tdim, bu tarafga o'tdim. Bironta odamni shu yerda yomon gapirganini yoki bo'lmasa 2019-yilda ekan, mana 2019-yilda ekan rasmda ko'rinyapti. Bir og'zidan qattiq gap chiqqanini eshitmadim. Lekin shu oxirgi paytlarda biz musulmonlar bir o'zgarib boryapmiz-da. Bir-birimizga nisbatan jahillik keyin shu fikrlarimiz ham qo'pol kommentariyalarda yozilgan. Men sizlarga o'sha kecha chiqargan videomda Facebookda Solihon domlaning videosini qo'ygan edik. O'sha videoda ham qo'pol so'zlar bilan, haqoratli so'zlar bilan ishlatilgan. O'sha odamlar aytayapti, domla unaqa demadi, sen usan, sen busan deyaptilar, qarang. Lekin mayli, siz domlani hurmat qilar ekansiz, domlani fanatisizdir balki. Lekin siz agar shu ma'ruzalarni o'qib masjidlarga borgan odam bo'lsangiz, birinchidan haqorat qilmasligingiz kerak edi. Haqoratli so'zlarni o'zi ishlatmasligingiz kerak edi. Shu yerda bir Mavlono Rumiyni bir so'zlari esimga tushadi. Adolat nedir dedi. Qarang, Mavlono Rumiy. Adolat dedi, gulni sug'ormoq dedi, qarang. Jahl nedir? Razillik nedir? Razillik bu tikonga suv bermoqdir dedi. Bilamizki, gulni biz sug'orsak, gul ko'paysa, insonlar guldan bahramand bo'ladi-da, yaxshi iforlarni taratadi gul. Biz gulni sug'ordik, gul yaxshi iforlarni taratdi.
Agar biz tikonni sug'orsak nima bo'ladi? Tikonni sug'orsak bu yerda shunaqa ma'no keltirilyaptiki, tikonni ko'paytirib, odamlarning oyog'iga tikon kirib, undan zarar ko'radi, deyapti. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, insonning qalbi go'zal bo'lishi kerak. U inson, masalan, uchun agar shu domlani hurmat qiladigan inson bo'lsa, shu domla haqida kimdir fikr bildirganda ham uni go'zallik bilan domlaning yaxshi xislatlarini aytib berish kerak, haqorat bilan unga javob qaytarmasdan. Mana shu xislatlarni men ko'rmayapman. Qaytanga bizni Xorazm xalqini men yozgan kommentariyalarini o'qidimda xursand bo'ldim to'g'risi. Bu endi Xorazmlik, men o'zim Xorazmlik bo'lganimdan yoki meni maqtaganlaridan emas. Madaniyat bilan yozganlaridan men xursand bo'ldim. Men shu xorazmlik ekanligimdan men faxrlanib ketdim to'g'risi. Sizlar yozganlaringizni o'qib, madaniyat bilan, chiroyli so'zlar bilan yozyapsiz, men xursand bo'ldim. Lekin kimdir bizni Xorazmda ayollar aroq ichadi, hammasi o'tirib aroq ichadi, u bo'ladi, bu bo'ladi deyapti. Lekin biz madaniyatli ekanligimizni ko'rsatib qo'yapmiz, qarang, yurtdoshlar. Shuning uchun men boshida ham to'xtalganim, aynan siz madaniyatli bo'ling. Agar kimdir haqoratli so'zlar ishlatgan bo'lsa, siz unga chiroyli javoblar bilan javob qaytaring. U odam uyalsin. Qarang, bu yerda mana bitta odam yozyapti. Kurtlar vodiysi va chuqur deyapti. Avval aqllilik ekansiz, avval domla bilan gaplashing, siz millatchilik qilmasdan deyapti. Og'ayni, qarang, birodar, men millatchilik qilayotganim yo'q. Hali mani so'zimni yakunida bilib olasiz mana dunyoyimni. Men qaytanga bu haqoratlarga, bu yozishmalarga chek qo'yish barobarida men bugun aynan bizni kuzatuvchi fuqarolar, yurtimiz aholisi bilan jonli muloqotda o'tiribman. Shuning uchun bu yerda maqsad u PR qilish yoki boshqa narsa emas. Agar PR qilish maqsad bo'lganda bu jonli muloqot emas. Domla 1-chi qism, domla 2-chi qism, domla 3-chi qism, 4-chi va hokazo ketaverardi. Bo'ldi, u narsani qo'yish kerak, to'xtatish kerak. Men bir o'zimni fikrlarimni bildirdimmi, o'zimni tushuntirishimni berdim domlaning harakatlari bo'yicha. U uyog'i endi domlaga tashlaymiz. Endi domla masalan uchun o'zi chiqib munosabat bersin. Sizlar aytyapsiz Facebook'da yozganlaringizda ham sen o'zingni PR qilyapsan, boshqa degan gap so'zlarni qilibsiz. Mani unaqa maqsadim ham yo'q, niyatim ham yo'q, to'g'risi. U unaqa PR qilishim kerak yo'q. Men bir narsani aytib olay, domlaning muhokamasini ko'tarib xalqqa tanilmaganman. Men odamlarni muammosi bilan yurib xalqqa tanilganman. Men yoki biron bir ma'ruza o'qib yoki biron bir joylarda to'ylarga borib tanilmadim. Men aynan xalq yordam berish qo'limdan kelgancha da endi yordam berish barobarida men tanildim xalqqa. Shuning uchun menga undan PR kerak yo'q. Bunda birov yozib turibdi. Xorazmda xotinlar aroq ichadi-ku, buni qoratmak kerakmi dedi. Endi shu masalangizga to'xtalamiz, qarang. Siz xotinlar aroq ichadi deyapsiz. To'g'ri, men inkor qilmayman. Aroq ichishi mumkin. Erkak ichishi mumkin, aroqni xotin ichishi mumkin. Agar unaqa deb qarasak, biz O'zbekistonning qaysi yerida aroq sotilmaydi, aytingchi? Qaysi viloyatda aroq sotishi taqiqlangan? Eng birinchi biz qarashimiz kerak. Konstitutsiyada inson huquqi nima deyilgan? Konstitutsiyada inson turli din e'tiqodiga kirishi mumkin. Dinga bo'ysundirish majburlanmaydi. Biz qachon u insonlarni o'zimizni dinimizga o'tiramiz? Qachonki biz go'zallikimizni ko'rsatib bersak, biz ichki dunyoyimiz, tashqi dunyoyimizni go'zal ekanligini, ya'ni islom dini bu pok din ekanligini ko'rsatib bersakgina, o'sha boshqa dindagi odam bizni dinimizga o'tishga harakat qiladi. Agar biz uni majburlab, sen usan, sen busan desak, u boshqa dindagi odam bo'lsa ham u g'azablanadi. Yoki shu bizning dinimizda bo'lib turib, aroq ichgani, boshqa qilgani, hali masalan uchun islom dini, musulmon shariat qoidalarini bilmasdan yurgan odamga biz o'rgatib qo'ysak, go'zal so'zlarimiz bilan,
Ana o'shanda u odam o'tadi, aroq ichishini ham to'xtatadi. Shuning uchun unga bir taraflama qarab, ayollar aroq ichadi, boshqa demaslik kerak. Buxoro, Navoiy, Xorazm aroq ichish bo'yicha nomer 1-da. Endi shunaqa fikr yuritadigan odamlar ham bor. To'g'ri, mana hozi kommentariyalarda ham yozyapsizlar. Mavlana Rumiy bir gap aytadilar o'zlarini hikmatlarida. Men dedi, qumni bir zarrasiman dedi, qarang. Lekin dedi, o'zim bilan dedi bir qop qum olib ketishga urinaman dedi. Bu so'zni men sizga sharhlab beradigan bo'lsam, Alloh bizga shunchalik ne'matni berdi, qumni bir zarrasi aslida bizga yetadi, lekin biz umrimiz davomida bir qop qum ortib ketish uchun qancha gunohlarni qilishimizni bilmaymiz. Ya'ni men sizga bir misol keltirib aytaman. Aroq ichmaydi, 5 vaqt namoz o'qiydi. Shunaqa odamlar bor. Hajga ham borib kelganlar bor. Kalbasa zavodi ochib qo'yibdi. O'sha kalbasa zavodida kalbasa ishlab chiqarilsa, kalbasasiga yozyapti 50% go'sht, 50% qo'shimchalar deyapti, misol uchun, qarang, men sizga aytib beraman. Ha, lekin kalbasani tekshirtirsangiz, unda 30% go'sht chiqmaydi, og'aynilar. Lekin o'sha odam ham namoz o'qiyman, musulmonman deyapti. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun u aroq ichganlikmi gunoh yoki xaridorni aldab sotganlikmi gunoh? Hali buni biz bilmaymiz. Buni faqatgina Alloh biladi. Shuning uchun siz u qilyapsan, bu qilyapsan deb aytmang. Rahmatli Fozil qorini bir rivoyatlarida shunaqangi narsa keltiriladiki, aka-uka bo'lgan ekan, qarang, o'sha aka-ukalar akasi dindor ekan. 5 vaqt namoz o'qir ekan, roza tutar ekan, har doim o'sha dinga xullas juda ham to'g'ri qarar ekan va e'tiqodli odam ekan. Ukasi aroq ichar ekan. Bir kuni akasi aytar ekan, "Uka, aroq ichingni yig'ishtir buni, qo'y, bo'lmaydi" desa, shu yaxshi-yaxshi deb ukasi aroq ichar ekan, lekin Alloh unga davlatni berib qo'ygan ekan, ukasi boy ekan, qarang. Akasi bechora namoz o'qiydi, dinga e'tiqod qiladi, lekin u kambag'al ekan. Oxiri akasi aytibdi, "Ey, men ham ukamga o'xshab aroq ichaman, kambag'al bo'lib yuramanmi?" debdi. "Ukamga o'xshab aroq ichsam boyib ketarman" deb ukasini yoniga qarab yo'lga chiqibdi. Ukasi esa, "Men ham" debdi, "jonimga tegdi bu aroq ichish. Akamga o'xshab men ham dindor bo'laman, namoz o'qishni o'rganaman" deb ikkalasi ham yo'lga chiqibdi, qarang. Bir-birisini yoniga bormoqchi bo'lib. Ikkalasi ham tasodifni qarang, yo'lda vafot etishibdi. Ikkalasini ham savol-javobi boshlanibdi. Ana o'shanda savol-javobda so'ralibdiki, buni niyati nima edi desa, aytibdilar, bu akasi umr bo'yi namoz o'qigan, lekin oxirida endi aroq ichaman, aroq ichishni o'rganaman deb ketayotganda vafot qildi. Ukasi umr bo'yi aroq ichgan, endi namoz o'qishni o'rganaman deb kelayotganda vafot qildi desa, shunda niyatlariga qarab beringlar degan ekanlar, ko'ryapsizmi? Bu niyat bo'lishi kerak. Insonni niyatini yaxshilash uchun biz go'zal narsalarni ko'rsatib berishimiz kerak. Uni go'zal so'zlar bilan ifodalab berishimiz kerak. Biz yomon so'zlar bilan, jahillik bilan u ishlarni qila olmaymiz. Masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida nima uchun mana Abu Jahl, Abu Jahlni yuzasidan qilingan rivoyatlarni eshitsangiz, misol uchun o'sha Abu Jahl, qarang, biz shuning uchun jahl bilan ish qilmasligimiz kerak. Biz go'zal narsalar bilan yetkazib berishimiz kerak. Nimalar bor kommentariyada, ha? O'zbekistonning qaysi viloyatida aroq ichilmaydi, nos chekilmaydi? Solihon domlani viloyatida nos va aroq ichuvchilar yo'q ekanmi? Bor. Unaqalar endi hamma joyda bo'ladi, baribir bor, u tabiiy. Kommentariyada haqoratli so'zlar yo'qmi? Kommentariyada? Yo'q, haqoratli so'zlar yo'q. Qarang, mana ko'ryapsizmi, yurtdoshlar? Oldingi safar chiqargan videomiz mana ozgina ta'sir qilyapti odamlarga. Haqoratli so'zlarni ishlatmaslik kerak. Ko'ring, bo'ladi ekan-ku mana chiroyli so'zlar bilan. Haqoratli so'zmasdan bir ikkita negativ so'zlar bor. Akkauntini nomlanishi Scott Elkins ekan. Bu amerikalik aktyor, ya'ni Boyka filmida so'rashdi. Bu aytayotgan rivoyatingizni hozir yoshlar ham biladi-ku, hamma
yetişi şart emezdi. Ne bana? Kayser koyattı. Azı eker. Şimdi karayın siz Scott Atkins dedin mi? Scott Atkins misal için azı sizge savalıyızge cevap veredigen bulsam. Şimdi siz biliyatsızdır belki. Lekin siz Amerika'da hazır nima ish qilib yurganingizni men ham bilmayman ki misol uchun. Shuning uchun bir taraflama fikrlamaslik kerak. Alloh bekorga tarozini ikki palla qilib yaratdimi? Nima uchun? Uni ikki pallasi bor. O'sha toshni ikki pallasiga ham qo'yish kerak. Shuning uchun bir taraflama fikrlamang. Sudga beringlar, ko'kat aka deb yozib turibdi. Aslanbayev yozibdi. Maqsadimiz xalqqa dinni yomon ko'rsatish edi. Maqsadimiz xalqqa dinni go'zal qilib ko'rsatish. Maqsadimiz xalqqa islom dinida yomon so'zlar bilan ishlatib ma'ruzalar o'qilmaydi. Islom dinida go'zal so'zlar bilan, masalan, uchun rahmatlik Hazrat Muhammad Yusuf Shayx Muhammad Sodiq hazratlarini ma'ruzalarini ko'rganmiz, ma'ruzalarini eshitamiz hozirgacha xuddi u odam şu trikdek. Maruzalarını eşitseniz huzur kılasız adam. Lekin bir on merte şu adamını ağızdan yomon gap çıkıp bakır çakır bilen. Sen u sen, sen bu sen, yürüyüşünge kara, sen buna kasan, sen buna kasan deyin gapları biz eşitmedik de karayın. Ana öşe narsalar güzel bana. Hakiki İslam dinine has koyan telaffuzlar işletiladı. Adam domla ko'rganini gapirgan, hammasi demagan, Allohdan qo'rqinglar. Ahli ilmni uzr so'rataman deb Allohning g'azabi kelib qolsa yomon bo'ladi, Allohdan qo'rqinglar deydi. To'g'ri, domla ko'rganini gapirgan bo'lishi mumkin, lekin domla erkaklar shu bo'lsa ayollar. Shunaqa talaffuzlar ishlatmasligi kerak edi. Bular erkaklar shu bo'lsa ayollar nima bo'lardi? Og'zi sasib yotgan, og'ziga nosni otib olgan deb, misol uchun unaqa deb gaplamaslik kerak edi. Misol uchun o'sha ma'ruza o'qiyapti, biron bir joyga bordi, amr ma'rifga bordi, to'yga bordi. Ey ahli musulmonlar, shu bir-birimizga biz agar o'sha odamni usti yirtiq bo'lsa, qo'liga ip bilan igna berib tikib qo'y. Agar u odamni og'zi sassiq bo'lsa, 5000 so'mga bir zuvachkani olib berib, "Men birodar, mana shuni chaynab og'zingni tozalab ol" deb qo'y. Shunaqa ham qilishimiz mumkin biz aslida. Lekin biz unga hozir so'ksak, gapirsak, boshqa qilsak, ertaga uni g'azabi qaynaydi. Unaqa deb gapirishi o'zi noto'g'ri edi. Buni qilmaslik kerak edi. Hozir yana bir narsa qo'yib beramiz, shuni yuvib beraman. Ya, to'ya vaqti o'tibdi-ku, qanday tomonga gaplanishdi. Yo'q, uni kerak emas. Endi u domlani u yomon gaplari aytilgan o'sha gaplari bilan bizni maqsadimiz xalqni g'azabini qo'zg'ash yoki bo'lmasa hali bir ikkita odamlar yozayotgandek unaqa fikrimiz yo'q bizda. Yerda bir millat yozdi, Scott Atkins yangi, u Scott Atkins bo'lsa o'zbekcha gaplashdi. Nereden biladi o'zini ota-onasi qo'ygan ism familiyasini? Yoz qana qolmoq. Shuda. O'sha joylari yo'q, ha? Yo'q. Umman okuman umni adamını komentarasın. Kimdeki umman namelim adam bu, adam nasıl, robot bu? Mevlana Rumi özlerinin hikmetleri de şunda geplerini işletedi. Yaman geple yok mu komentariyle de? Umni fakar abi sözde yok. Karayın, tuproktan keldik, tuprokka ketemiz deydi. Muhumu kirlenmeslik deydi. Manasını anlaş gereği bu geplerle. Alloh insonni ulug' qilib yaratdi. Qarang, uni shunaqangi ulug'ladiki, tug'ilishidan u inson ulug' bo'ldi. Biz uni oq matoga o'radik. Bolani yosh chaqaloq. Endi Alloh subhanahu taolo odam alayhissalomni yaratgandan keyin odamni yetim qo'rg'asi bor, qaburg'asi. Yetim qaburg'a bo'ladi u, qarang. O'sha yetim qaburg'asidan ayolni yaratdi. Ya'ni bizni Havo ona deymiz. Shu bizni Havo onamizni yetim qaburg'asidan yaratdi. Nima uchun? Yetim qaburg'a insonda o'sha yetim qaburg'a bo'ladi, u ulanib ketmaydi.
u eng nozik joy inson o'sha. Shuning uchun men nima demoqchiman? Biz ayollarni kamsitish orqali emas, biz ayollarni e'zozlash orqali, biz ayollarni tarbiyalash orqali go'zal so'zlar bilan ularga shu hayotning go'zalliklarini ko'rsatish orqali aroqni ichmagin, qo'y deyishimiz kerak aslida. Lekin biz xorazmliklar ayollari eri bilan aroq ichadi, xotini bilan aroq ichadi, u bo'ladi, bu bo'ladi deyishimiz noto'g'ri narsa bu. Shuning uchun yurtdoshlar, qo'lingizdan kelsa yaxshi yo'l bilan to'g'ri yo'lga soling. Nima bu? Omar Krich degan odam yozib turibdi. O'sha domlalarning o'zi nos yoki sigaret chekmaganmikan? Chekmaganman desin, chekkan vaqtini eslatib qo'yamiz deb turibdi. Qarang. Doy degan. Donasha menimcha biladigan odam. Endi sol chekkan bo'lishi, chekmagan bo'lishi, lekin nos chekish bu men lekin gunoh degan joyini o'qimadim, undan meni xabarim ham yo'q to'g'risi. Nos chekish gunoh degan joy. Chunki u bizdan u oldingi mullalarning davrida ham u nos nima uchun undan uni taqiqlab tashlamayapmiz biz? Shuning uchun bu narsalarga Solihon domla ham efirga chiqsin, mard bo'lsa deb. To'g'ri gapinglar, lekin domlalar bunday aytishi kerak emas edi. G'ibat qilib, keyin namoz o'qiganning nima foydasi bor deb. To'g'ri. Mana shu gap to'g'ri. Agar g'ibat qildingizmi, demak sizni o'sha namozingiz ham buziladi, sizni shu kungi Qur'on tilovatingiz ham savobli bo'lmaydi. Siz agar og'zingizdan yomon so'zlar bilan boshladingizmi, demak siz qaytadan tahorat olishingiz kerak. Siz qaytadan g'usl qilishingiz kerak. Yana yozib turibdi, sudga berish kerak deb. Uyda Sayyida xonim ichkariga gapirmasdan kattalarda olib chiqsin, paraxo'rlarda, damollarda. Insonlar bir narsa, inson qiziq. Inson eng bir mavjudotlar ichida eng aqllisi, eng ulug' inson qilib Alloh yaratgan bo'lsa, shu Rumiy hazratlari bir so'z aytadi. Aqlim deydi, har kun tavbaga chorlasa deydi. Nafsim har kuni deydi, meni noto'g'ri yo'lga chorlaydi deydi. Qarang. Shu deganimiz nafs insonda yomon narsa. Bir xil paytlarda o'sha nafsimizni jilola olmay qolib, biz ya'ni gunoh qilib qo'yganimizni bilmaymiz. Deyaylik, 5 vaqt namoz o'qiyapti yoki aroq ichmayapti, boshqa qilmayapti, lekin birovni o'sha bir o'zini narsasini, yomon narsasini maqtab turib birovga sotish yo'lida ham gunoh qilib qo'yish mumkin. Shuning uchun har doim unaqa so'zlardan tiyilib yurishimiz kerak biz. Men zo'r ekanman, men boshqa ekanman degan narsalarni unutishimiz kerak. Zo'rlik faqat Allohga xos. U banda ekanki, banda hammasi xato qiladi. Hali biz bilmaymiz. Muso alayhissalomning davrida ham oldidan azozil shayton chiqib bahslashganda ham Muso, aqlingga ishonma, hali sani aqling, ilming, biliming kimga foydasi tekkanligini bilmaysan degan ekanlar. Shuning uchun biz hali men domlaman, men imomman, men xohlaganimni qilaman deyishimiz ham noto'g'ri narsa bu. Birinchi navbatda qarash kerak, jamiyatga qarash kerak. Bu jamiyatda turli din vakillari yashaydi. Misol uchun-da. Bir qo'shnimiz Qarays millatiga mansub bo'lsa, bir qo'shnimiz Rus millatiga mansub. Yana birisi, yana bir boshqa millat, o'zini din e'tiqodi bor. Xo'p, biz ularni misol uchun majburlashga haqqimiz yo'q. Biz qo'limizdan kelsa ularga bizning dinimizdagi mana shu go'zalliklar bor deb tushuntirib bersak, ertaga uyiga keladi-da o'ylanib qoladi u. Qara, islom dini shunaqangi pok din ekan, shunaqangi sof din ekan bu. Bu butun dunyoda yashovchilar hammasi shu dinga e'tiqod qilish kerak ekan deb o'zi kelgan o'tganini bilmay qolasiz sizni diningizga. Shuning uchun yomon so'zlar bilan o'tirilmaydi dinga. Qarang, Akmal Akbar Aliyev degan odam yozib turibdi. O'qib, ilmiga amal qilmagan mulladan dedi. Ustiga bir qop kitob ortilgan eshak afzaldir. Bu gap Solihon domlaga tegishli emas. Kimki amal qilmasa, o'sha insonlarga tegishli. Endi kecha bitta bola Facebook'da yozibdi. Shu yerda Facebook'da
haqoratli so'zlarni ishlatib meni manzilimga yozibdi. Keyin men unga chiroyli qilib javob qildim. Ey dedim, yomon qilibsiz, noto'g'ri yozibsiz. Men shu jinoyat kodeksida siz meni haqorat qilganingiz bo'yicha javobgarlik belgilangan. Endi sizni bo'yicha bu javobgarlik masalangiz bo'yicha men tegishli tashkilotlarga murojaat qilaman. Desam yarim soat o'tib, meni boshqa videolarimni ko'rib dedi. Aka kechiring, men tushunmasdan shoshilib fikr bildiribman deb o'sha javobini yozib yuboribdi. Endi qarang, insonlar shuning uchun shoshma-shoshallik bilan fikr bildirmaslik kerak. Men aytmoqchimanki, hammamiz ham xato qilamiz, lekin bir so'zimizni eshitib turib, darro yomon fikr ham chiqarish yaxshi emas. U domlani ham balki yaxshi xislatlari bordir. U domlani ham yaxshi gaplari bordir. Lekin o'sha yomon joyi bizga tegib ketdi. Lekin bu ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Sababi endi o'sha muhokamalar ham haqoratlar bilan, fikr yozishmalar bilan bo'ldi. Shuning uchun buni sizlar bilan gaplashishni men joiz topdim. Nima bor yana kommentariyalar? Bu mullalar Karimov davrida nerede ekan, shuni bir so'rang debdi. Endi uni bilmasam endi hozir men nima deb so'rayman, qayerda edingiz deb so'rasam. Insondagi eng ulug' sifat bu fazilatlardan biri bu kechirimli bo'lish, ya'ni biz musulmonmiz deyapmiz, aynan boshqalarga o'rnak bo'lishimiz uchun ham biz kechirimli bo'lishimiz kerak. Alloh taolo insonlarning tashqi ko'rinishini go'zal qilib bergan, qarang. Biz endi tashqi ko'rinishimiz bor, shunday insonlar bor, chiroyli ko'rinishi, lekin uni ichki dunyosi qanaqa. Endi agar shu inson ham tashqi ko'rinishi, siyrati go'zal bo'lsa, uni ichki dunyosi ham go'zal bo'lsa, Alloh bu insonni gunohini kechirar ekan, qarang. Alloh bu insonni o'zi nazarini tashlar ekan. Biz shunaqa bo'lishga harakat qilaylik. Qarang, Shavkat Davron yozyapti. Gap faqat Solixon domla haqida ketyapti-yu. Bunaqa domlalar bitta emas aslida. Ular ham bu muloqotni ko'rib, o'ziga tegishli xulosa chiqarsa yaxshi bo'lar edi deb turibdi. Yana chiroyli gapni. Ha, ana mana. Qarang, endi ochilyapsiz. Haqiqiy musulmon insonga o'xshab fikrlayapsiz. Shunaqa fikrlar kerak menga. Bering shunaqa fikrlar. Keling, men kutyapman sizdan, xalqimiz. Chiroyli fikrlaringizni kutyapman. Mana zo'r gap yozibsiz. Kim yozibdi o'sha gapni? To'g'ri yozibsiz. To'g'ri, haqiqatdan xulosa chiqarib, yaxshi tarafga o'zgarib qolarlar. Men aytib o'tdim, rozi bera o'tib ketdim. Endi Qur'oni Karimda Taqobun surasida 14-oyatda shunday deyiladi: "Agar sizlar af etsangiz, koymasangiz va kechirsangiz", dedi, qarang. U holda Alloh ham sizlarga nisbatan mag'firatli bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Men nima deyapman? Biz kechirimli bo'lishimiz kerak. Bir insonni aybini yashirsak, shu bizni bir gunohimizni Alloh kechirar ekan. Endi biz bir insonni tarbiyaga chaqirsak, go'zal so'zlar bilan chaqirishimiz kerak ekan, qarang. Biz bir insonni tanqid qilaverib yoki u yomon bu, u jazosini olsin, boshqa qilsin desak, bilmadim, unda bu dunyo bunaqa saqlanib turmagan bo'lardi. Allohga shukrki, yurtimizda mana qarang, qanaqa tinchlik, bu tinchligimizga ko'z tegmasin. Allohimni o'zi bardavom qilsin bizni tinchligimizni. Men bir narsani aytib beraman sizlarga, yurtdoshlar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni amakilari bo'ladi. Amakilari Hamza roziyallohu anhu Uhud jangida vafot qiladilar, qarang. Qanday vafot qiladilar? Uhud jangida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni amakilarini mushriklarni xizmatchisi bo'lgan Yavuz Habash, Yavuz Habash Hamza amakilarini nayza bilan otib jarohatlaydi. Jarohat olgani sabab amakilari olamdan o'tadilar. Payg'ambarimiz janob Rasululloh shu janozasida 70 rakat namoz o'qigan ekanlar, qarang. Ana endi eng qiziq joyi masalani. Shunda o'sha qulni, xizmatchini, Yavuzni ushab kelishadi.
Uşak gelişken de Peygamberimizden oldu ki gelişedi. Nima qilaylik bunu, öldürelik mi? Deyse Peygamberimiz öldürmeyle. Bunu günahını ben Allah'a kifaya kıldım degen ekanlar qarang. Mesela ceng. Görüyorsunuz mu? Kanaka güzel faziletleri bo'lgan bizi Peygamberimizin. Hatta emeksini öldürgen adam neyem? Bunu günahını ben Allah'a kifaya kıldım. Allah'ın özü versin cezasını degen ekanlar. Şunun için biz keçirimli buluşumuz gerek. Sözümüz hem, işimiz hem yaxşı buluşu gerek. Afsuslar kim? Lazım bu dünyada insanlar türlü xil bo'ladi. Ana misol uchun kimdir mansabdor, kimdir xizmatchi, kimdir sotuvchi, kimdir xaridor. Lekin xaridor o'z nafsi yo'lida, o'z maqsadi yo'lida 1 so'm turadigan narsani 1000 so'mga sotyapti. Mansabdor o'z nafsi, o'z maqsadi yo'lida o'sha xizmatchini aldab, uni haqqini, huquqini buzib unga tegishli bo'lgan ulushni ham o'ziga olyapti. Mana shunaqa narsalar ko'p. Chunki bu Qur'on oyatlarida ham keltirilgan, albatta odamlarni o'sha turli xil bo'lishlari, o'sha odamlarni biz o'zgartirishimiz uchun ham biz aynan o'sha o'zimizdagi go'zalliklarimizni ko'rsatib berishimiz kerak. Mana ko'ryapmiz. Endi bu dunyo to'g'ri turli din vakillari bor, odamlar ham turli xil ularni javobgarlikka tortasan, jinoiy jazo qo'llaysan, olib borib qamaysan, qamalib chiqqandan keyin yana shu jinoyat qilganlari ham bor, to'g'ri yo'lga o'tganlari ham bor, hamma bir xil emas xullas. Xo'p, bunda Jo'rabek Odamov degan yozib turibdi. Domlalarni g'aylar ham uchrasa qo'yib yuborar ekan. Bu nohaqlikka nima deysiz? Jarimani faqat oddiy xalq to'laydi deb turibdi. Jarimani kim to'laydi? Jarimani faqat oddiy xalq to'laydi. Domlalarni g'aylar uchrasa qo'yib yuborar ekan. Bu nohaqlik qudrat. Yo, endi bizda unaqa ma'lumot fakt yo'q. Endi qo'yib yuborishi balki hurmat qilganidan qo'yib yuborgan bo'lishi mumkin. Aslida nafaqat domlan, aslida har birimizni mana shunaqangi qilgan bir aybimizni, bir-birimizni kechirsak, men o'ylaymanki, ayb qilmaslikka harakat qilamiz. Bu ham bir uyaltirish bu. Bu ham bir uyaltirish bo'ladi. Yurt mullodan buziladi. Endi to'g'ri u bir shakllangan fikr shunaqa. Oxirgi zamon shayxlarida aytib turadi. Endi Ahmad Yassaviyni risola forschada rasoil deyiladi. O'sha risolai kitoblarida to'g'ri shunaqa so'z bor. Oxir zamon kelganida osiy va xofi shayxlar ko'payadi. Ya'ni o'sha shayxlarning izdoshlari u shayxlar dinni İslom dinini, Qur'on oyatlarini, Qur'onda keltirilgan suralarni, payg'ambarimizning hadislarini emas, o'zlarini tushunchalari bo'yicha o'rgatishadi. Shuning uchun ham bular osiy xofi shayxlar deyiladi. Shunaqa bitiklari bor, to'g'ri. Lekin agar biz noto'g'ri yo'lni tanlab qo'ysak, albatta har birimiz yo'limizdan adashamiz. Agar biz to'g'ri yo'lni tanlasak, albatta biz to'g'ri yo'lni topamiz. Oxirida o'sha ajr savobimizni Allohning o'zi bizga beradi. Shuning uchun men u Solixon domlani videosi bo'yicha chiqish qilganimda o'zimning fikrlarim, o'zimning tushuntirishlarim, keyin payg'ambarimizning hadislarida keltirilganligi, ya'ni insonlarga yomon jahillik bilan, yomon so'zlar bilan dinni yetkazish emas, balki go'zal so'zlar bilan yetkazish kerakligi haqida men fikrlarimni bildirganman. O'ylaymanki, Solixon domla ham bizning mana shu videomizdan keyin ham o'zlari chiqib, go'zal so'zlar bilan, go'zal fikrlar bilan fikr bildiradi va xalq uni tushunadi. Undan keyin xalq menimcha uni kechiradi. Yurtdoshlar, nima deysiz? Misol uchun biz Solixon domlani kechirsak, biz xorazmliklar agar kimdir ko'ngliga qattiq qolgan bo'lsa shu gaplarni keling biz kechiraylik shu domlani. Nima deysiz? Qani ovoz bering. Agar biz domlani kechirsak, domla ertaga o'zi uyalsin. Xorazmliklarda shunaqangi go'zal xulqi bor ekan. Men ularni shunchalik yomon gapirsam ham, shunchalik men ularni tanqid qilsam ham, hatto ular meni kechirdi deb, balki domla kechirim so'rab bizni haqqimizga duo qilarlar. Nima deysizlar? Fikringizni ayting, fikringizni aytganingizdan keyin men sizlarga
Öz fikrimi aytaman. Degen ma'noni bildirish uchun plus qo'ysinlar. Kechirmaydigan odamlar minus qo'yadi. Kechiramiz deganlar ana plus qo'yaslar ekan, kechirmaymiz deganlar minus qo'yaslar. Shundan bilib olamiz. Minuslar uchun. Bir plus. Yo, to'xtang. Fuqarolar shoshilmang. Minuslar hozir plusga o'zgartiramiz. Qur'oni Karimda Shura surasining 40-chi oyatida, ha? Kechirim so'rasam sudga bering. Shu hammamiz jazoga tortirishni ko'proq yaxshi ko'radigan bo'lib qopmiz, ha? Hakikaten bir aytgan gap bor, misol uchun erkaklar shunaqa bo'lsa dedi. Ayollarim ichki bo'ladi degan izi nomini beradi bundan. Ko'p odam haqiqatda. Bu dum butun Xorazm xalqi uchun bir og'ir gapdan u. Znash minus plus yo'q edi pastda. Yo'q. Hamma kechiradiganlar kammi? Chiqib ijtimoiy tarmoq orqali kechirim so'rasin deb turibdilar bedayna qaram. Hammasi o'zini libo'y odam misol uchun yangi gapdan keyin yaxshi deb qabul qilmaydi aqlim. Erkaklari shuning bo'lgandan keyin dedi ayollari nima? Efir shunda boshlab turgandan keyin biz efir deydi-da, nolarni so'ylamaydi u. Ajoylar ham bo'ladi. Lekin Qur'oni Karimni Shura surasi 40-chi oyatida shunaqa deyiladiki, bas kimki af etib o'rtani tuzatsa, ya'ni ikki odam tortishib qolsa, o'sha tortishib qolgan odamlar o'rtasini tuzatsa, uning mukofoti Allohning zimmasida deyiladi bu yerda. Endi shuning uchun men minus plus qo'yishdan oldin sahl shularni qaraylik degandim. Zolim tajovuzkorlarni Alloh sevmaydi. Alloh af etganlar, gunohini kechirganlarni, bir-biriga o'sha yaxshilik qilganlarni sevar ekan. Shuning uchun fikrlaringizni ichingizdagi o'sha xohishlaringizni ham men xohlardimki, bizni insoniyligimizdan kelib chiqib, ya'ni qarang, men bu bilan nima demoqchiman? Men bu bilan biz xorazmliklar aslida dinga islom dinini kirib kelishini birinchi shu bizni Xorazm, Buxoro taraflardan boshlangan desam adashmagan bo'laman. İmam Buxoriy hazratlarini sahihi Buxoriy kitoblarini o'qisangiz, inson qalbingiz boshqacha bo'ladi, o'zgarasiz. Keyin misol uchun İmam Buxoriyni sahihi Buxoriy kitobi Qur'oni Karimdan keyin ikkinchi Qur'on deb ataladi. Aytilishda musulmonlar orasida shunaqa deyiladi. İmam Buxoriyni yurtidanman desangiz, qayergadir musulmon yurtiga borib turib, men İmam Buxoriyni yurtidanman desangiz, sizni ishoningki o'sha boshqa davlatdagi musulmon sizni hurmat qiladi. Siz har joyga borganingizda men Imom Buxoriyni yurtidanman deng. Ular sizni hurmat qiladi. Nima uchun? U sizni tanimaydi. Sizni chunki shunaqangiz zotni yurtidan ekanligingiz uchun hurmat qiladi. Qarang, bizni Xorazmda Yusuf Hamadoniy to'xtaganlar. U 10-chi asrda misol uchun o'zi asli eronlik. Yusuf Hamadoniy kelib to'xtashi, Shayx Muhtorjon Vali, misol uchun agar oldinga kelamiz desak, payg'ambarimizning davriga kelamiz qarang. Payg'ambarimizning davrlarida mana Sulton Uvays qabristoniga boramiz. Sulton Uvays hazratlarini biz ziyorat qilamiz. Uni Xorazmda bilmaydigan odamni o'zi yo'q. Xorazmda yoshdan tortib qarigacha hamma borib ziyorat qiladi. Bilasizmi, Sulton Uvays hazratlari men tarixda o'qiganimda cho'pon bo'lgan ekanlar. Shu zot cho'ponchilik qilib, egnida kiyimi bo'lmagan ekan, qarang. Egnida kiyimi bo'lmasdan hu deb so'z yuritib yurar ekanlar. Ana o'shanda payg'ambarimizga Allohdan vahiy kelib, shu yerlarda shunday odam bor, shu odamni ziyorat qilinglar deganlarida payg'ambarimiz qaynotalari Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni doppi berib, postin berib
Sultan Uvays Hazretlerini ziyaret kılışına cönetken ekeller karayın. Şunun için bizde Sultan Uvays Kabristanı'da, şu ziyaretgahı'da Peygamberimizin dopsu, Peygamberimizin postunu bağırdıp etkiledi. Karayın. Şunda demek, din birinci bizi Özbekistan'da oladıkken bu olsa hayır gekel yaptı. Bizi Xorazm taraflarga kelyapti. Shuning uchun biz xorazmliklar qaytanga biz mayli kimdir haqorat qilgan bo'lsa ham biz go'zal javoblar bilan qaytarishimiz kerak. Ya'ni biz shunaqangi zotlar o'tgan yerdanmiz deyishni biz bilishimiz kerak. Yurtdoshlar yana bir marta qani plyuslaringiz minuslaringizni ko'ramiz. Domla manmanlikni yig'ishtirib Xorazm xalqidan kechirim so'rasin internetga chiqib. Biz kechiramiz deb turibdi. Kechirim sorasın, çıkıp kechirim sorasın, kechiramiz deb ko'p odam yozib turibdi. Kechirasizlar. Kechirim sorasın dedi, mamalik yig'ishtirsin dedi. Uni aytgan gapni dedi, bir fuqaro emas, butun Xorazm xalqini dedi u. Bugun Xorazmni gaplasa, ertang boshqa viloyatni gapladi, qayta bu viloyatlar orasida provokatsiya qilib turibdi bu. Domlani o'zi deb turibdilar. Demak, ko'pchilik domlani kechirim sorashini so'rab turibdilar. Men o'ylaymanki, domla chiqib kechirim sorashlari kerak. Soruydum. Çünkü domlayam şu gapirgan gapini belki manasını tushuntirib berar. Nima maqsadda unaqa deganligini tushuntirish berish kerak, beradi mayli. Lekin biz baribir kechirimli bo'lishimiz kerak. Biz gina saqlamasligimiz kerak. Biz men kimlar uchun to'xtalyapman? Men o'sha kommentariyalarda o'zlarini men musulmonman deb turib haqorat so'zlar yozayotgan odamlar uchun men to'xtalyapman bu gaplarimda. O'sha odamlar qancha haqorat so'zlari yozsa yozsin, lekin siz ularga haqoratli so'zlar bilan javob qaytarmang. Siz ularga chiroyli so'zlar bilan javob qaytaringki, ular uyalib qolsin. Ishu yana bu videomizni boshini. Hozir misol uchun bu yerda har kim har xil fikr qilib turibdi-ku. Hali birovlar o'ylab turibdi. Domlani bu ne için muhakeme etip oturttu, absürt atatı. Bunun özü kimde bilmeyin durganlarım var eken lan bir de. Şunun için şu videonu bir koyup benim geçsin ki hakiki fikirlerini yazadılar. Yani yani Xorazm'ın gözet yaptığı yerlere bakmıyor. Şunu yani şunu bir koyup ben geçsin de buna. Karan, kayırda koyup beresin onu. Onun ağzı milleti bir buna gözet ama geçsinler fikirlerini ki hakiki fikirlerini yazadılar. Ya onu eğer odamla körmeken olsa mayli biz özümüzü kim ekanligimizni ko'rsatish niyatimiz yo'q. Xorazmni ko'rsatyapti. 60 yoshdagi ayollar, 60 dan o'tgan ayollar to'yda o'tirib, erkaklardek barobar urushtirib, aroq qo'yib aroq ichyapti. Imom Zamaxshariydek zot chiqqan. Agar mana shu xorazmlik ko'sa cho'loq bo'lmaganda edi, arablar o'zini tilini bilmagan bo'lardi. Kashshof tafsirini yozganlar. Kashshof agarda kashshof bo'lmagan deydi, Qur'on kashf qilinmagan bo'lardi deydi. Men Xorazmli bozorlarda yurganlardan so'rayman. Og'ziga nos tashab olgan, sasib yotibdi. Imom Zamaxshariyni taniysanmi, bilsam kim u kishi deydi. Ye, zimlagingni tanimaysanmi? Vatandoshingni tanimaysanmi? 35-40 ta ko'rinyapsan yoshing. Sen o'sha zotni tanimaysanmi? Kimni taniysan uni tanimasang? Erkaklar shu bo'lgandan keyin ayollar nima bo'lardi? Mayli, u uni endi hamma eshitdi. Endi bir xillar sen o'zing kimsan? Domla haqida fikr bildirib boshqa degan odamlar ham bo'ldi. Men ham endi o'zimni tushunchamiz, o'zimni fikrim, o'qigan bilganim bo'yicha fikrimni bildirdim, aytib o'tdim. Mayli, u odamlarni men kechirdim. Bu o'sha odamlar nima deb meni masalan uchun haqorat so'z bilan nima qilgan bo'lsa, men o'sha odamni gunohini Allohga kifoya qildim. Shuning uchun uyan, ertaga o'sha tavbasiga tayanar, bilar nima harakat qilganini. Chunki Imom Termiziy rivoyatlarida shunday deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deydilar, bozorlarga borganda, bir boshqa joylarga borganda odamlar shu yerda baqir-chaqir, har xil so'zlar bilan eshitsalar ham, ularga muloyimlik bilan javob qaytarar edilar dedi. Payg'ambarimiz shu ishlarni qilyapti. Shunaqa go'zal xulqlarini odamlarga ko'rsatib beryapti. Biz payg'ambarimizni ummatimiz deyapmiz. Lekin nima uchun payg'ambarimizni qilgan ishlaridan biz xulosa chiqarmasligimiz kerak? Nima uchun kimdir yomon fikr bildirgan bo'lsa ham,
unga biz haqorat so'z bilan sen kimsan, sen boshqasan, sen usan deyishimiz kerak aslida. Unaqa demasligimiz kerak biz. Ha mayli endi u ham fikrini bildirgandir, lekin aslida mana unaqa joyi bormini deb go'zal qilib tushuntirib berish kerak. Solihon domla bizani g'ururimizni toptab gapirdi, gapiga javob bersin. Birovlar Alloh kechirimli bandasini sevadi dedi. To'g'ri. Alloh kechirimli bandani sevadi Alloh. Bu gap to'g'ri. Agar mard bo'lsa dedi, tan olmuş mardlikka kiradi. Chiqib o'zi izoh bersin, o'zi kechirim so'rasin. Bu gap dedi, butun Xorazm xalqi uchun og'ir botdi deb turdi. Endi bir dazi domlani ozgina bir haqoratli so'z yozganlar ham bor, uni so'kmasinglar, ayting. Haqoratli so'z ishlatmaylik yurtdoshlar, qo'ying o'sha gunohlarimizni biz orttirmaylik. Siz aytdim-ku, boshida aytib o'tdim, haqoratli so'z ishlatmaylik. Bu dunyoni go'zal ekanligini hali biz tushunib yetmayapmiz to'g'risi aslida. Siz aytishingiz mumkin, sen ham ko'p gapiraverasan, mayli siz shunaqa deb fikrlang. Lekin haqiqatda bilasizmi, inson sabrli bo'lsa, Alloh u inson uchun barcha eshiklarni ochib qo'yar ekan, qarang. Shu hayotdagi nimaga erishishi kerak bo'lsa, shu erishishi kerak bo'lgan barcha eshiklarni Alloh uning uchun ochib qo'yar ekan. Shuning uchun biz sabrli bo'lishimiz kerak. Birov haqida fikr bildirishdan oldin, birovni yomon so'zlar bilan javob haqorat qilishdan oldin biz ozgina sabr qilishimiz kerak ekan. Sabr qilsak, u insonni o'zi sizga yomon gapirgani uchun sizdan kechirim so'raydi. Bu albatta bo'ladigan narsa. Nodir Sadullayev, bu domlaga yana men aytaman. Furqat aka, quruq gapni foydasi yo'q. 2 kundan keyin sizga 2 barobar qilib ответ qaytaradi dedi. Domlami? Bir yerda keyin izimdan yeryapti ular. Domla bo'lsa o'ziga nimaga bizni Xorazm xalqini haqorat qilgani uchun javob bersin. Domla bo'lsa o'zini aytdi. Qarang. Nima deb javob berishini xohlayapsizlar? Qani yurtdoshlar, nima deb javob bersin? Nima deb javob berishini xohlayapsiz? Endi javob berganda ham, misol uchun, hozir men kimnidir haqorat qilib qo'ysam, uzr og'ayni, men kechirim so'rayman, haqorat qilib qo'yibman desam, baribir kechirasiz, to'g'rimi? U odam ham ertaga chiqib, misol uchun, uzr so'rashini xohlashyaptimi, shumi? Bu yerda shuni yozib turibdi, chiqib dedi, xalqdan dedi, aytgan gap uchun bir uzr so'rasin, xalq biza kechiramiz uni deb turibdi. Lekin dedi, unda deb o'tirmasin deb turibdi-da. Men mallikni yig'ishtirdim deb. Solihon domla xudo emas, og'ziga qarab gapirish kerak. Gapirgan gapi uchun xalqdan kechirim so'rasin deb turibdi. Xorazmda ham mavo tushunmin dedilar. Keyin javob bersin, jarima to'lasin deb. Men Allohga soldim deb turibdi birovlar. Birovlar kibr yuqori deb turibdi. Birovlar qonuniy javob bersin deb turibdi. Qonuniyizdan keladi shu ishni qilish deb turibdi sizga. Qonuniy javob berdirishmi? Men lekin qo'rqamanmi? Gunoh qilib qo'ymaymanmikan? Buna qara. Quru Xorazm nima istedi? Ay chiqib turib dedi, butun O'zbekiston aroq ichadi, nos chekadi deb aytsin qani, keyin dedi, uni ishlatishlarini ko'ramiz deb turibdi, qara. Hozir bir Xorazmni aytdi, chunki biz hozir Xorazmliklar bunga nisbatan fikrini bildirsa, boshqa viloyatlarga yoqmin debdi. Bizani domlaga nisbatan fikr bildirganlarni. Endi faqat Xorazm emas chiqib olib turib dedi, butun O'zbekiston aroq ichadi, nos chekadi deb aytsin dedi. Keyin ko'ramiz bu manfaatlar nima fikr bildirishlar dedi. To'g'ri. Zo'r gap yozdi. Zavodlar muhokama qilsin ana aroq zavodlar. To'g'ri. Aslida misol uchun biz aytamizki, har doim o'sha sal kuchimiz yetadiganiga osilib, kuchimiz yetmaydiganiga osilmaslik xarakteri bor. Bu hammamizda bor narsa. Bu
Domla misol uchun o'sha yerda katta-katta rahbarlarga aytishi mumkin edi. Yig'ishtir aroq zavodingni, ertaga gunohga botasan. Ya bo'lmasa sen yig'ishtir mana bu gunoh narsalarni chiqaradigan narsalaringni desa bo'lardi, lekin ayta olmaydi. Chunki u ham o'sha jamiyatda yashaydi. Uni sirozi kelgan og'zini yopib qo'yishadi. Undan qo'rqadi, bilasizmi? Men o'sha narsalardan qo'rqmayman. Meni qo'rqadiganim boshqa narsa. Meni qo'rqadiganim esimga tushadigani Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Uhud janglarida tishlari sinadilar. Shu jangda tishlari sinadi. Shunda sahobalar aytar ekan: "Ey Rasululloh, bularni bir duo ibodat qiling. Bir Allohdan so'rang, bularni bir duo ibodat qiling." desa Payg'ambarimiz aytar ekanlar: "Yo'q, men ularni duo ibodat qilmayman. Alloh meni duo ibodat qiluvchi, la'natlovchi, u bir jazo beruvchi, boshqa qiluvchi qilib yubormadi bu yerga" der ekanlar. Shuning uchun endi nima desa bo'ladi? Bu hayot, hayotda hamma ham bir xil emas, hamma ham teng emas. Biz qo'limizdan kelsa ularni aytyapman-ku har doim. Yaxshi gap bilan to'g'ri yo'lga solaylik. Meni gapirishim, chiqishim Domlaga men qaytanga ko'rsatmoqchiman. Domla, Xorazmda yaxshi odamlar ko'p. Domla, siz xato qildingiz. Domla, Xorazmda shunaqa go'zal odamlar bor. Xorazmda shunaqangi din e'tiqodi bo'yicha chiroyli ma'ruzalar qiladigan imomlar chiqqan, imomlar bor deb biz ko'rsatib beraylik. Domla keyin o'zi uyalib kechirim so'raydi. Agar hozir qarang Domlaga, Domla, siz mana shunaqa qildingiz desam, ertaga Domla bitta xorazmlikni rasmga tushirib kel, menga videoga olib kel, aroq ichib o'tirganini deysiz. Unda nima deymiz? Kafega boradi, o'sha bir tanishini yoki biror bilan boradi-da, o'sha aroq ichib o'tirganini olib kel, mana men faqti bilan berdim sizlarga, men bilmasam aytmas edim desa nima deymiz? Ko'ryapsizmi? Yomonlikka yomonlik bilan narsa qaytarish oson, yomonlikka yaxshilik bilan narsa qaytarish orqali biz o'sha yomonni yaxshi qilishimiz mumkin. Shu taraflarini o'ylanishimiz kerak biz, yurtdoshlar. Shuning uchun hozir Domlani qarang, sudga berdik ham deylik. Domla, sizni sudga beramiz, xorazmliklar nomidan menga ham yozishyapti odamlar. Domlani sudga beraylik, u qilaylik, bu qilaylik deb yozyapti odamlar. Xo'p, berdik ham deylik. Keyin Domla sudga kelsa-da, qo'lida o'sha bir faktni olib kelsa, biz bilmaymiz-ku, Xorazmda masalan uchun 2 million odam yashasa, qanchasidir Toshkentda yurtdi, qanchasidir Samarqandda, qanchasidir boshqa yerda yurtdi bir safarlar bilan, to'g'rimi? O'sha odamlarni birisi borib o'sha kafedami yoki boshqa choyxonada o'tirib ichib o'tirgan bo'lsa, keyin Domlani tanishlari mana xorazmlik Domla, mana qarang deb videosiga olsa-da chiqarib borsa, ertaga Domla sudga kelganda ham mana men xorazmlikni ichadi deb aytdim, mana isboti desa nima deymiz? Biz uyalib qolmaymiz bunda. Masalani shu taraflarini ham o'ylash kerak yurtdoshlar. Masalaga hech qachon bir taraflama yondashib bo'lmaydi. Hozir sizning achiroyli gaplarni aytib o'tdingiz-ku, men Domlaga yomonlikim yo'q, lekin shunday qilib ish qilsam bo'ladi, men shuni ko'rsatib beryapman. Ko'pchilik odam o'ylab turibdi, odamlarni bu Domlaga qarshi qo'yib bo'lmaydi, hatto bizani niyatimiz yomon deb o'ylab turganlar ham bor, ayrim bir yozib turganlar. Endi u balkim Domlani danishtirishi, qarindoshi, yosh shogirdlari, yana birovlari bo'lishi mumkin. Men haliyam aytib o'tdim, Domlaga men odamlarga Domlani yomon qilib ko'rsatish niyatim bo'lganida men bu so'zlarni aytmasdan, ya'ni yomon xulq atvorlar haqidagi boshqa hadislardan men namunalar keltirgan bo'lardim. Yoki Domlani videolarini qo'yib berib, mana gapirgan gapini qarang, mana nima deyapti qarang deb siz bilan gaplashib o'tirgan bo'lardim. Mani unaqa niyatim yo'q. Men misol uchun xorazmlik, andijonlik, toshkentlik hammasi bir inson deb qaralishini xohlayman. Ertaga chunki bizni farzandlarimiz, bizni yaqinlarimiz bir dargohda ta'lim olishyapti. Hammasi Toshkentda, hammasi turli viloyatlardan kelgan. Ularni orasida odam ajratilmasligini xohlayman men. O'shalar bir-birlari bilan birodar bo'lishlarini men xohlayman. Ular bir-birlariga yomon so'zlar bilan yoki yomon qarashlar bilan qaramasin. Ular nima bo'lgan taqdirda ham biz bir musulmonmiz, biz payg'ambarimizni ummatimiz deb qarashlar kerak ular. Ular hammasi ya'ni shu tuproqdan, sanam shu tuproqdan yaralding, men ham shu tuproqdan yaraldim. Ertaga sanam shu tuproqqa borasan, men ham shu tuproqqa boraman deb qarashlari kerak aslida. Agar noto'g'ri yo'lda yurgani bo'lsa, to'g'ri yo'lga solib qo'yish kerak. Men mana shu maqsadda bu gaplarni aytyapman.
Şunun için ayrım yurttaşlar, ben sizlerden özür sorayım ben. Özür, yaman gapirayotganlaringizdan ham ben özür sorayım ben. Sizlerden nima uchun özür sorayapman ben. Siz doğru yo'lga o'ting deb özür sorayapman. Agar noto'g'ri fikrda o'tirgan bo'lsangizlar, özür, men unaqa fikrim yo'q. Siz doğru yo'lga o'tib oling. Birodar, siz hozir domlani yoki millatchilik qilishmi degan fikrlaringizni ishlatmang umuman. Bizda millatchilik boshqa narsa yo'q. Biz qaysi millatda, qaysi yerda, qaysi viloyatda yashashimizdan qat'i nazar payg'ambarimiz ummatimizmi, musulmonmizmi? Biz millatchilik qilmasligimiz kerak. İçki işler vaziri Xorazmlik Polat Bobojonov ko'rdim ekan Xorazmni kamsitilgan videosini dedi. Vaqtida qonuniy javobgarlikka tortilmasa, tiliga nima kelsa gapiraveradi bundan keyin ham deb yozdi. Endi yurtdoshlar, o'sha siz bilan muloqotimiz ham 1 soat bo'libdi. Hozir bizni o'sha efir vaqtimiz ham tugaydi. Men so'zim yakunida sizlarga aytmoqchi bo'lganim, kommentariyalarda yozyapsiz, mana o'qiyapman. Har kimda har xil fikr, hammamiz ham insonmiz. Inson avvalo kechirimli bo'lishi kerak. Musulmon o'zini go'zal poyt islom diniga xos bo'lishi kerakligi haqida men o'z tushuntirishlarimni aytib o'tdim. Endi asosan Xudo xohlasa aprel oyida muborak Ramazon oyi kirib keladi. Şu mübarek Ramazan ayında her birimiz tayyor buluşumuz gerek. Yani şu günahlarımızı Roza-i Ramazan geçe birbirimiz bilen yaxşı yomon gaplarımız ötken bosa unga tayyor bulup güzel şu Ramazan ayını güzel kılıp ötürüşke hareket kılışımız gerek. Elbette şunda Allah belki bizi günahlarımızı keçirip şu koronavirüs balasını yem bizi başımızdan oladı deb o'ylayman. Shuning uchun har birimiz duo qilaylik, yaxshi niyatlar qilaylik. Shu kelayotgan roza muborak Ramazon oyini ham yaxshi bir-birimizga güzel so'zlar bilan o'zimizni ichki dunyoyimiz, tashqi dunyoyimizni go'zalligi bilan shu oylarni kutib olish Alloh bizga nasib qilsin. Bu safargi ma'ruzamiz huquqiy masalalarda bo'lmadi. Bu safargi gapirishimiz dini, islomiy gaplashishga harakat qildik. Agar kimda kimni huquqiy masalalar yuzasidan savollari bo'lsa, kommentariyalarda o'z fikrlaringizni qoldirasiz. Yurtdoshlar, men har doim sizga aytganman, qo'limdan kelgancha Alloh kuch-quvvat bergunicha men xalqim uchun, davlatim uchun xizmat qilishga har doim tayyorman. Kimgadir nima maslahat kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimni bilimlarimga yondashgan holda maslahatimni beraman. Kimgadir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimni imkoniyatimga qaragan holda yordamimni beraman. Shuning uchun fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirsangiz, shundan keyin keyingi sizlar bilan bo'ladigan jonli muloqotda biz yana Alloh nasib qilsa uchrashamiz va sizlar o'sha ichingizda qolgan gaplarni, ya'ni bergingiz kelgan savollaringizga javoblarni berishga bahola qudrat harakat qilamiz deb o'ylayman. Yurtdoshlar, har doim inson bo'laylik. Odam bo'lish oson, inson bo'lish qiyin. Inson deganda insonni ichki dunyosi ham, tashqi dunyosi ham go'zal bo'lgan inson bu mukammal inson bo'ladi. Bu inson boshqacha inson bo'ladi. Shuning uchun haqoratli so'zlar ishlatmaylik. Kimdir yomon so'zlar bilan meni haqorat qilib so'zlarini yozgan taqdirda ham siz ularga haqoratli so'zlar bilan javob qaytarmang. Siz ularga yaxshi so'zlar bilan javob qaytarib, u odamni ham yaxshi yo'lga boshlang. Shuning uchun yurtdoshlar, har doim yaxshi bo'laylik. Avvalo Alloh bizni o'z panohida asrasin. Hammamiz Qur'on Karim amallariga itoat qilaylik, hammamiz yurtimizdagi konstitutsiyamiz, qonunlarimizga itoat qilaylik. Rahmat barchangizga, sog' bo'ling, salomat bo'ling.